yo'l transport hodisalarini oldini olishga qanchalik harakat qilinmasin afsuski bunday holatlar kuzatilmoqda kuni kecha farg'ona viloyatining rishton tumani hududida tiko avtomashinasi ishtirokida mudhish yo'l transport hodisasi sodir etildi va buning natijasida 1976 yilda tug'ilgan fuqaro vafot etdi ajablanarlisi mashinani boshqargan haydovchi rishton avtomobil maktabi o'qituvchisi ekan u mast holatda bo'lgan joriy yilning o'ttizinchi yanvar kuni farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi navbatchilik qismiga kelib tushgan xabarga ko'ra shu kuni soat yigirma ikkiyu o'nlarda rishton tumani hududidan o'tgan to'rt sakkiz yuz yetmish uch rishton amirobod avtomobil yo'lining uchinchi kilometrida bir ming to'qqiz yuz to'qson oltinchi yilda tug'ilgan haydovchi tiko rusumli avtomobilni ishonchnomasiz va mast Mas holatda boshqarib ketayotib o'zi bilan bir yo'nalishda yo'lning qatnov qismida harakatlanib ketayotgan bir ming to'qqiz yuz yetmish oltinchi yilda tug'ilgan piyodani urib ketgan natijada piyoda bosh miya ochiq shikastda tan jarohati bilan shifoxonada vafot etgan achinarlisi mast haydovchi rishton tumanidagi avtomobil maktabida yo'l harakati qoidalaridan dars beruvchi o'qituvchi bo'lgan o'rtog'im tug'ilgan kuni edi aroq ichdik ozgina o'zim ichib qaytayotgan man shunaqa vaziyat bo'ldi bilmagan holatda boiu o'rta boshliq mast <USIVAS> holatda bo'lyapti bu shu tariqa haydovchining mast holatda tegishli hujjatlarsiz rul boshqarishi orqali boshqa birovning mashinasiga jiddiy shikast yetkazilgan bir oilaning boquvchisidan ayirgan azizbek boyzoqov farhodjon nishonov farg'ona yoshlar